Assalomu alaykum, qadirdonlar, omonmisizlar? Xo'p, biz Irlandiyani Dublin poytaxtini sentridamiz. Sentridagi katta politsiya sentridamiz. Ya'ni politsiyani sentri bu Guard Station deydi. Bularda guard deb politsiya markazi. Xo'p, guard bu ingliz, Irish tilida, irlandiz tilida. Xo'p, bu yerda bir narsa ko'rib qoldim, shu yerdan o'tib ketyotib. Xo'p, mana bu yerga gul qo'yishibdi, har xil narsalar, o'yinchoqlar qo'yishibdi. Bu qizni politsiya o'ldirgan ekan. Shuni hisobiga bu yerga qo'yib ketishibdi. Chiroq ham yo'q, sham ham yoqib ketishibdi. 39 yosh deyishyaptimi? 39 qo'yishibdi. Bu yerga yozib qo'yishibdi. Garda murdered John, Jona Derry, DC. Rip. Buni ismi bo'lsa kerak, buni o'ldirib ketishibdi, o'ldirishgan ekan. Qanday o'ldirishgan, nimaga o'ldirishgan bizga qorong'i. Mana bu politsiyani yoparasiga qo'yib ketishibdi. Buni qo'yib munjalda oilalari talab qilayotgan bo'lishi mumkin xunini yoki compensation haqqini to'la. Ya'ni norozilik belgisi shu yo'lga qo'yishibdi-da. Hamma ko'radi. Bular ham o'sha demokrat emas-da, bular ham nima jumhur, jumhurchilar. Bu yerda qurilish ham ketyapti, ichki tarafidami, tashqarisidami, orqasidami. Norozilik. Men bu tarafga ketishim kerak edi. Soat 1:35 bo'ldimi yoki qattiq soat ko'ryapsiz? Telefonimiz video olayotganda ko'rsatdi ekan soat.